yana bir geldiği vakti farzand bilan ona ortalariga kichkinagina bir ko'prik bo'lib turganimizdan surpriz loyihasi yigitlari albatta bosh osmonga yetdi. Musofir yurtlarda yurgan qahramon akamiz, Mahbub opamiz, Valijon ukalarimiz, Hayotbek va qolursa Begoyim xonlarni nomlaridan baxtli bir onamizni ko'ngillarini ko'taramiz, xonadonga tashrif buyuramiz. Mohir Ramazon hammangizga muborak bo'lsin. Ko'ramiz qanaqa quvonch ulashamiz. O'zingizlarga o'xigan narsalar marhamat. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onam gul, suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onam gul. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onam gul, suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onam gul. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onamdir. Yonginamdan xijilmagan, allalar aytib tinmagan, hech kimlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri onamdir. Assalomu alaykum. Qaraqa shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmang. Ilohim bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Bugun siz shukrona kuningizga kelishimizga sababchi bo'lgan insonlar musofir yurtlarda yurgan o'g'lingiz Qahramon akam, kelinimiz Mahbuba opamiz, Begoyimxon nabiringiz va ular qolursa ularning umrli yo'ldoshlari Hayotbek nomlaridan va eng kenjatoy Erkatoy nabiringiz Valijonning nomlaridan keldik. Mana shunday kabatuloq naboralari, shirinlik tortlari, jannatim onam gullari albatta bugun siz uchun olib keldik. Hech qachon kasal bo'lmang, umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu gullarni qabul qila olasiz. Rahmat, kam bo'lmanglar, xudo tanjonlarim sog' bo'lsin. Mana shu joyi haqiqiy joylarga borib, hoji ona nuvonlariga sazor bo'lib kelganingizda, hoji to'ylaringizda kelib, xizmatlaringizni qilish nasib sonajon, hech qachon kasal bo'lmang, so'z. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, hali yomonman demang, yada bulaman. Ey onam kasalman demang, bolam kasalman demang, hali yomonman demang, tamom bulaman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning nurisiz, olam aro mehrda, onalar mashhursiz. Siz bor hayot boshqacha, bunda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Uyum deb uyumdan olislardaman, ro'zg'orim kamlari bitmaydi sira. Yolg'iz Parvardigor sendan o'tinchim, men uyga qaytguncha onamni asra. Men uyga qaytguncha onajonimni asra. Qahramon aka, yurakdagi orzular bugun ushalyapti. Onajoningiz albatta yonlaridamiz. Tabriklab qo'yishingiz mumkin. Mahbuba opa, Qahramon aka onajonini tabriklab qo'yinglar. Taqdirimizga sog'uni. Yutar yetiring aya, yonimizda doim bosh bo'lib yurish ko'p yillarga nasib qilsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Itagisi nevara-evaralar bo'lsa, yuzlarga kiring, hojionalar bo'linglar. Hojionalar bo'lishiga nasib qilsin ilohim. Kelganlar kirib yuring aya. Topganimiz sizniki aya. Ishlarim yurishib ketsa gelmagal, g'amlarim kamlarim bo'lsa butun hal dunyoni bir chetga qo'yib, eng avval onamni eng baxtli ayol qilaman. Onamni, onajonimni poylari jannatim mehribonimni. Yil bo'yi yelkamga opchilab olib, onamni inshaalloh hajlarga olib boraman. Ilohim hojona unvonlariga sazor bo'lganingizda, hoji to'ylaringizda kelib xizmatlar qilish nasib qilsin. Tabriklab qo'yaman bizlar. Qatti qatti gapiringlar, iltimos. Sizni ota-onam farzandlari qilib yaratgan uchun Allohga mingdan ming rahmat ayajon. Sizga shunchalik tarbiya berganingizga rahmat ayajonim. Dadam bo'lgan umrini yozdi.
Mehr qo'shib yolg'on dunyoga qachongacha davron suramiz? Sajda qilib Qodir Xudoga yuring ona hajga boramiz. Mehr qo'yib yolg'on dunyoga qachongacha davron suramiz? Ey, sajda qilib Qodir Xudoga ona yuring hajga boramiz. Yelkangizda ro'zg'or tashvishi tashvishni baham ko'ramiz. Ey, sizmangizda ro'zg'or tashvishi qoldi, shu tashvishni baham ko'ramiz. Tugamaydi bu dunyo ishi, ey, ona yuring hajga boramiz. Ey, tugamaydi bu dunyo ishi, qoldi, ona yuring hajga boramiz. Ona yuring, ona hajga boramiz. Ey, ko'zingiz quvonsin baxtimiz ko'rib, baxt ila barpo baxtimiz ko'rib, endi yashang bizni baxtimiz ko'rib, endi yashang nabiralar baxtini ko'rib, qo'shig'imga shayda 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 onam. Onasini duosini olgan farzand onajon hech qachon kam bo'lmagan. Inshaalloh bundan keyin ham kam bo'lmaydi. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy. Qaro sochlari to'kilib husnidan berib chiroy, to'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim qoynoqoy. Dunyolarga keltirib ayladingiz zo'r himmat onajon, bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman, dunyodagi eng go'zal ayol onajon, sizni yaxshi ko'raman. O'z dardimga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo, aytolmadim shu so'zni goho, onajon sizni yaxshi ko'raman. Jon onama mehribon onam, so'zlarida sehri bor onam, kamtargina xokisor onam, onajon sizni yaxshi ko'raman. Farzandlaringiz bitta duo qiling ona. Bolalarim doyam hammalari unib o'zib o'zlarini ko'paylar. Tuprog'i sirayim oltin bo'lsin, oltin boshlari omon bo'lsin. Serdovlar serpasan bulunglar xudoya. Musofir yurtda yurtgan yurgan o'g'illarim Valjon nima? Qahramon va Mahbuba, Valjon va Begoyim, Hayotbek, hammalari xudoya uzoq umr ko'ringlar Xudoya. Uzoq umr ko'ringlar Xudoya. Topkanlarim, topkanlarim to'ylarga bersin, oltin boshlari omon bo'lsin, sevdora sepazan bulunglar. Uni juda ham hayajonlanyapsiz-a. Kutmaganmidingiz surpriz? Hech kim aytmagan. Yo'q, hech kim aytmagan. Ko'nglingiz ko'tarildimi? Umrlar uzoq bo'lsin. Sizga qanday shunaqa mehr ko'rsatib, sovg'alar jo'natib, bugun sizni tug'ilgan kuningizda tabriklashgan bo'lsa, Qahramon akam ham, Mahbubam ham, ilohim farzandlardan bundan-da oshiqrog'iga erishsinlar ilohim. Qaytar dunyo nimaki eksang, shuni o'rasan deydi-yu. Qahramon akamni ham farzandlari o'zlariga bildirmasdan ilohim mashinalarni sovg'a qilsin. Mashinaga hech kimga bildirmasdan surpriz qilib onajon. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Bitta duo qiling, o'ting oldiga chiqing. Bitta duo qiling ona, bitta. Opa, hani xudo tashlik xotirjamligini bersin, hamisha xursandchilik bo'lsin, topqanlari to'ylarga bersin, Xizr buvam barakasini bersin, kelpil ketmaslari sahali tuman boyligini bersin, qatorlarimizda xato bo'lmaylik, o'tirgan o'rnilarimiz yo'qolmasin, hammalaring bolalaringga bosh bo'linglar, sog' salomat o'ynab kulib yuringlar. Yana yana shukrlarga hammamiz yana yig'laylik, qatorlarimizda xato bo'lmaylik. Orzuxonni umri ham yuzga kirsin xudoya xudovanda, bolalaringga bosh bo'lsin, sog' salomat to'ylarni ichida yursin xudoya, bolalarni to'ylarni to'g'risida o'tirish nasib qilsin hammamizga ham xudoya xudovanda. Yuzga kirib yuring ulkan bolalaringizni baxtiga xudoya. Uzoqdagi soldatlaringiz ham hammasi sog' salomat, bolalariga bosh bo'lib sog' salomat ishlab, tanajonlari sog' umrlari uzoq rizqlari baland bo'lsin, hammasi sog' salomat kelaversin xudoya. Shahbatjon deb umri uzoq ulug' bo'lsin xudoya. Bundan ham battangiz ulug' bo'lsin o'g'lim. Xudo tanajoningiz sog' bo'lsin, bolalaringizga bosh bo'lib sog' salomat o'ynab kulib yur, qatorlarimizda xato bo'lmaydi deylik xudoya. Sog' bo'ling xudoya. Ketay do'stlar musofirdan, onajonimni sog'indim. Ketay do'stlar ey Abxaziyalardan, onajonimni sog'indim. Farzandim deb
qo'lga olgan, adashganimda yo'lga solgan, Qahramonjon deb ismim qo'ygan, onajonimni sog'indim, farzandim deb tarbiya bergan, onajonimni men sog'indim, doday qarindoshlarni men sog'indim, hey jigarlarim men sog'indim. Yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. To'ylarda kelib xizmat qilishdan nasib qilsin. Onamiz ilohim hojiona bo'lsinlar. Hoji to'ylarda kelib xizmatlar qilaylik. Alloh akbar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.